Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugün sizler bilan quyonxonada qanaqangi dori-darmonlar bo'lish kerak? Quyonxona aptekasida nimalar bo'lish kerak? Shular haqida suhbatlashib o'tamiz. Quyonlarda vaksinalarni svejiy olib kelib, vet aptekadan olib kelib ishlatamiz. Albatta saqlamaymiz. Agar saqlaydigan bo'lsak, xolodilnikda turish kerak. Demek ben sizlere hazır bu doğrularda kayırdan alınışı ve nümay maksatı işletilişi hakkında ayıtıp otamın. Birincisi bana azitromitsin. Bu infeksiyonlu rinit keseli, yani burun okuş keseli gibi işletilirdi. Olam aptekası da buladı. Kingisi, yod. Yod olam aptekası da buladı. 5%li, 10%li yodlar buladı. Bu profilaktika uchun immunitetini kuchaytirish va koksidiozlarni oldini olish uchun koksidioz davolash uchun ishlatiladi. Baykoks vet aptekada sotiladi. Baykoksni koksidiozni davolash va profilaktikasi uchun ishlatiladi. Bir oyda 3 kun baykoksli suv qilib beriladi. 1 litr suvga 1 gram 2 gram qo'shiladi. Asidi fraksiya 2. Bu vet aptekada sotiladi. Asidi fraksiya 2-ni ko'p kasalliklar davolashda va profilaktika uchun ishlatiladi. Bu ko'pincha oshqozon ichak, buyrak, jigar kasalliklarini davolashga, quyonni qorni ishganda ishlatiladi. Va infeksiyonli shu bakterial kasalliklarni davolashda, hatto tanadagi jarohatlarga ham ishlatish mumkin. Juda ko'p kasalliklarga dori, sassiq dori bo'ladi. Suvga qo'shib 1 litr suvga yarim gram, 1 gram atrofida qo'shib beriladi. Profilaktika uchun 5 kun suvga qo'shib bersa bo'ladi oyda. Xo'p, endi mana yana bitta ko'p ishlaydigan dorimiz ivermektin. Ivermektin vet aptekada sotiladi. Bu quyonlarda tanasidagi parazitlarga qarshi, qurtlar, ichak qurtlar, jigar qurt va quloqdagi ushnoy kilish, bit kanalariga qarshi ukol qilinadi. Katta quyonlarga 5 kilolik quyonlarga 0,2 gram terosiga ukol qilinadi. Keyingi dorimiz antibiotiklardan mana Nitox. Bular quyonlarda isitmasini tushirishda, quyonlarda qonidagi infeksiya bakteriyalarni immunitetini ko'tarishga shular uchun ishlatiladi. Mana keyingisi enrofilaksiyasini ham xuddi shu vazifada. Bu enrofilaksiyasin va netokslar vet aptekada sotiladi. Bular ko'p ishlaydigan dorilarga kiradi, ko'p ishlatamiz biz. Quyonlar tug'ishidan oldin, tug'ishdan keyin ham ishlatib turiladi. Quyonlar tug'ishiga 10 kun qolganda profilaktika uchun, tuqqandan keyin 15 kundan keyin va ko'p kasalliklarda ishlatiladi. Bular to'g'risida keyin to'xtalamiz. Endi mana mazlarga o'tamiz. Mazlardan Boroplus mazi odam aptekasida sotiladi. Boroplusni biz ko'pincha pododermatit quyonlarda oyog'ini ostiga yara bo'ladi. Ko'pincha flandrlarda bo'ladi. Shularni davolashda ishlatiladi. Boroplus mazi. Keyingi mazimiz ixtiyoliy maz. Ixtiyoliy maz yaralarni dezinfeksiya qilish uchun, mikroblarni o'ldirish uchun surkaladi. Ixtiyoliy maz ham doim turish kerak. Spreylardan mana septo sprey. Boshqa spreylar ham bo'lishi mumkin. Endi biz septo sprey ishlatamiz. Bu ham mana shu yaralarni dezinfeksiya qilish uchun ishlatiladi. Vet aptekada bo'ladi. Ixtiyoliy mazam odam aptekasida sotiladi. Periks vodorod odam aptekasida sotiladi. Absesslarni perivezka qilganimizda ichidagi mikroblarni chiqarish uchun ishlatiladi. Bobotik. Bobotik odam aptekasida sotiladi. Bu dori kam ishlatiladi. Bu dori qachonki quyonni qornini ichganda
Biz qorunda ışığını qaytarış üçün yarım gramdan kiçikinə qoyanlarga 2-3 mahal içirilən. Şprislər daim turuş gerek. Hər xil qollar üçün vaksina ya antibiotiklər qoyulış üçün. Odam aptekasida bo'ladi bular. Keyingi dorimiz mana formalin. Formalinni vet aptekalarda sotiladi. Quyon xonalarda dezinfeksiya qilish uchun quyonni yemidish, suvidishlarini, katelni. Quyon turgan paytda ham sepsa bo'laveradi. Buni 10 litrga 100 gram yoki 5 litrga 100 gram formalin qo'shib 5 litr suvga sepiladi. Keyingi dorimiz penisilin. Penisilinni endi kam ishlatamiz biz. Buni ham shu ko'zga ko'z kasallanganda, ko'zdan yosh oqqanda ozgina suvga aralashtirib paxta bilan ko'z artiladi. Shuning uchun ishlatiladi. Kamdan kam ishlatiladi. Keyingi dorimiz mana ko'z uchun dexametazon degan tomchi. Odam aptekasida sotiladi. Buni ko'z yoshlanganda 3 mahal, bir kunda 3 mahal quyonni ko'ziga tomiziladi. Keyin yana ko'p ishlatiladigan dorilardan streptotsid. Streptotsid infeksionni stomatit. Quyonni og'zidan ho'llanganda quyonlarni og'ziga maydalab sepiladi yo yemiga ham sepiladi. Hop, vata paxta quyonlarni operatsiya qilganimizda qonlarni to'xtatish uchun ishlatiladi. Praziquantel tabletkasi. Praziquantel vet aptekalarda sotiladi. Bu dori quyonlarni ichidagi ichak qurtlari, naqangi parazitlarni o'ldirgani ichiriladi. 5 kg tirik vaznli quyonga yarimta tabletka ichiriladi. Furazolidon. Furazolidon quyonni ichib ketganda ichiriladi. Bitta tabletkani tuyib 2 gram suvga aralashtirib ichiriladi. Furazolidon odam aptekasida sotiladi. Aktivni ugul. Bu ham qorin ishgan paytda ishlatiladi. Kamdan kam ishlatamiz. Aktivni ugulni odam aptekasida sotiladi. Bu oksidon degan tabletka. Oksidon vet aptekalarda sotiladi. Buni shu infeksiya bakteriyalarga qarshi quyonlarga ichiriladi. Immunitet pastlab ketganda bu ham kamdan kam ishlatamiz. Ko'proq shu antibiotiklar ukol qilamiz. Netox yo bo'lmasa enrofilaksatsin degan. Hop, endi markerlar quyonlarda erkak urg'ochilarda belgilagan ishlatamiz. Erkak quyonga ko'k, urg'ochilarga qizil. Demak, mana shu dori-darmonlar bizni quyonxonamizdagi aptechkamizda bo'lishi maqsadga muvofiq. Endi bundan asosiy ko'p ishlatiladiganlarini yuqorida avvalida aytib o'tdim. Kam ishlatiladiganlari oxirroqda aytildi. Ichida endi aytib ketdim, qaysi biri ko'p, qaysi biri kam ishlatiladi. Vaqti-vaqti bilan shunaqa dorilar kerak bo'lib qolganligi uchun aptechkalarda shularda turishini tavsiya etamiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling.